Bir sahroya ayolning o'g'ilchasi sho'x ekan. Undan zarar ko'rmagan biror kuni yo'q ekan. Qozondagi taomim tepib qochib ketar ekan. Meshidagi suvini sepib qochib ketar ekan. Qarg'ar ekan onasi qila olmasdan epini qirqib qochganida kir yoyadigan ipini. Hoy, hoy ipimni qirqmagil. Qalbingga ilm to'lgur. Hoy meshimni teshmagil. Ka'baga imom bo'lgur. Hayvon dumin kesmagil, beozor bo'l, to'g'ri yur. G'arib yo'lin to'smagil. Ka'baga imom bo'lgur. Demas ekan, juvan mark, haromi, maraz, o'lgur. Bitti ekan qarg'ishi. Ka'baga imom bo'lgur. Niyat ketdi, vaqt ketdi. Misli yel yo shabada shu ayolning shu o'g'li imom bo'ldi Ka'baga. Ne shohu sultonlar orqasidan turib g'oz unga iqtido qilib o'qir edilar namoz. Bolangizni so'kmangiz. Duo qiling bolani. It eşek deb so'kishga hayo qiling bolani. Rasulullah dediler, yüzlerden yağıp nur, bolalar bu cennetning gulu rayhonlaridir. Doğru, bazı gulu rayhonlar ham kuydirar, şohligi artıp ketsa joningizdan to'ydirar. Babam derdi, bolani so'kish asli emas ep, jahlingiz chiqsa ayting, nodon yoki xumpar deb. Boy bo'lgur, ko'paygur deng. Aslo demang o'l la'nat. Shuni bilib qo'yingki, so'kinish ham bir san'at. Ixlos bilan qilingan har niyating ushalar. Har gapga ko'kda amin deb turar farishtalar. It desangiz it bo'lib o'zingizni qopadi. Eshakdan eshak har kim o'z tilidan topadi. Farzandingiz bilan el faxrlanib yashasin. It eşek fe'llaridan Parvardigor asrasin. Olim, shoir, hunarmand, polvon bo'lsin bolalar. Yurtga kerakli halol inson bo'lsin bolalar. Bolangizni so'ksangiz poshsho bo'lgur deb so'king. Olim bo'lgur, Xizrga oshno bo'lgur deb so'king. Tildan chiqqan har so'zda ma'rifat ziyo bo'lsin. Hatto so'kishingiz ham yaxshi bir duo bo'lsin.